Küs. Ülke boylar kezer, solun kaynak küs. Kuyaşın özü dey, yarkın parlak küs. Bir yıllık mihnetin coşkun fesli bu. Meyveleri altın, pahtesi ak küs. Kış boyu yer şorun kırk yola yuvup, yerinin kat katıge zavurge kuvup, bir vakt yağmurlarda, sillerde uyup, yangak dey kesekni, kösek dey çuvup, deleler bağrıda yedin, yeldin yel kebe, tuprakka mihnetin, oşe sel kebe, zahmetkeş pahtakar, babayı dekhan, manglaydan ter töktin, bütün yel kebe. Umrum oddiylardan ko'ra oddiyroq deb yozgan edi ustoz Mir Temur. Holbuki ayni shu oddiylikda o'zbekona ruh, go'zallik, ulug'vorlik bor bo'yi bilan namoyon bo'ladi. Mir Temur o'zining oddiylardan ko'ra oddiyroq umrida o'zbek adabiy olamining yorqin namoyandalaridan biriga aylandi. Roziman, rizoman o'la o'lguncha xalqim deb o'ldim. Xalqim nima bo'lsa, men o'sha bo'ldim. Yuragim bo'g'ilma, o'rtanma buncha. O'zimga xiyonat qildim u aksar, xalqimga xiyonat o'ylaganim yo'q. Mening yuragimni teshib o'tdilar, xalqimga otilgan talay-talay o'q. Qancha yo'llar bostim, gohida toldim, lekin xalq nomiga yuqtirmadim gard, faryod solar chog'da jim bo'la oldim, xalqim dardi, dil o'rtagan dard, xalqim etagida yetdim voyaga, xalq bilan kuldim, bardoshim so'z bermas deyman qoyaga, roziman o'lguncha xalqim deb o'ldim. Mir Temur aka xuddi shunday zotlardan biri edi. Men xuddi shunday fazilatlarni Oybek akada albatta kuzatganman. Shayx Zodada shunday fazilatlarni ko'p kuzatganman. Endi bularga oson bo'lgan emas ediki, nainki mafkuraviy tazyiqlar, balkim hayot bo'lganda keyin bu yerda turli shildagi odamlar bilan yashash majbur bo'lasiz. Buraya kaçıp gidip bu meydi. Bunda bu kadar ki, bunlar Mir Temur akani bazen mazak kıganlar diyeyim. Özleri bir pulga kımmat, lakin Mir Temur akani mazak kıgan bazı kalemkeşlerdi, bir körgen biz. Şunların yanında biz yerge karab, gözümüzde tırkırab, yaş çıkan Mir Temur akani hamaya kılıp, o kişinin kümrünü kurtarışke, o küçümüz yetmeken vaktları bugün. Ana shunday chog'larda o'tirib she'r yozar edik. She'r bilan ham domlaga o'ziga borib o'qib bergan emasmiz she'rlarni. Domlani kimdir ranjitgan bo'lsa, shu biz dilimizni she'r bilan shuni aytardik. Men Mir Temur domlani juda ko'p she'rlarini yoddan bilib o'qib, bir havas qilib yurardim. Mana shu she'rlari o'sha yangajon bo'ladimi? O'sha saratonda soyaboning bo'layin degan she'rlari bo'ladimi yoki ayniqsa o'sha paytda hali nashr etilmagan va keyinchalik e'lon qilingan yo o'sha paytlarda e'lon qilingan edi bu o'sha betobligimda bitta o'zim bilaman bu she'rlari buyuk bir shoirni dardini o'sha paytdagi dardini bizaga bir qanaqadir ma'lum qilib turib biz ham mana shu dardga qarab talpinib, chunki hamdard inson hamdardlik bir tuyg'ulari ko'nglimizda jo'shib, xuddi shunday dard bizning yuragimizda ham paydo bo'layotganini shu xalqqa, xalqni dardiga hamdard bo'lish bu Mir Temur domla shoir aslida bir
xalqni dardini ifodachisi ekan, bu ko'nglidagi, uning she'ridagi aks etgan dard hech qachon uning shaxsiy dardi bo'lib qolmasdan, balki butun bir xalqning dardi bo'ldi. Shuni hech qachon unutmagan holda mana shu buyuk bir dardga qarab talpinardik. O'zbek xalqi, o'zbek xalqining erkaklari, o'zbek xalqining ayollari Mirtemir domla uchun ulardan ulug'roq inson bu dunyoda bo'lmagan. Chunki Mirtemir domlaning ijodi eng katta obraz, eng katta muhabbat bilan tasvirlangan qahramon. Bu xalq, o'zbek xalqini Toshbuqa o'xshagan, Norbuqa o'xshagan, Battaga o'xshagan boy farzandlari. Man nazarimda mana shunga o'xshagan Mirtemir domla she'riy ijodini qirralari borki, bu qirralari bundan keyin ham boshqa shoirlarimiz ijodida yo u yo bu tarzda jilva berib tursa va mana shu jilva tufayli o'shunga bo'lgan bizning e'tiborimiz ortib boradigan bo'lsa, Mirtemir an'analari bundan keyin bizning she'riyatimizda yashaydi. Mirtemir aka o'zbekistonimizni, xalqimizni, butun go'zalligimizni, boyliklarimizni to'lib toshib qo'yladilar. Bu hammaga ma'lum katta haqiqat. O'qiganimizda O'zbekistonning hamma qirralari oltindek tovlanib turadi. Shu she'rlarni ko'plarini yozilishi, e'lon qilinishi, xalq tomonidan qabul qilinishlarini ko'pida guvoh bo'lganmanda. Lekin ba'zan o'ylaymanki, agar mana bu kundagi nazarlar bilan, bu kundagi katta faxri iftixorlar bilan agar yozganda shunday erkinlik bilan qanot qoqqanlarida ko'p mo'jizalar yaratilgan bo'lardi. Shu choqqacha o'zini men cheklab bo'ldim degan bu gap bu shunchalik aytilayotgan yo'q. Shuni o'zlarini butun muddaolari mana shu yerda armonlari aks etgan. Mirtemirning g'aroyib hayoti, betakror ijodi haqida, uning beg'ubor va yuksak qalbi, toshqin-toshqin tuyg'ulari yu dardlari va mashaqqatlari haqida shoirning she'rlari so'zlab turadi. Bu satrlarda tirik qalb yashaydi. Bu satrlar ortida Mirtemirning nurli chehrasi, beg'ubor yuragi, bu yo'ldan har zamon o'tganing mahal bir jilmayib qo'ygin savob bo'ladi deganday bizlarga qarab turadi. Ulug' O'zbek shoiri Mirtemir 1910-yilning bug'doy pishig'ida Turkiston shahri yaqinidagi Iqon qishlog'ida tug'ilgan. U kindik qoni to'kilgan ona tuproq haqida shunday satrlarni bitgan. Ha men Turkistonlik, Turkistondanman. Olis bobolarning oltin tuprog'i, mungli va jafokash bir jahondanman. Jafokash jahonning qadim aymog'i. Shoirning bolalik yillari haqida unga onalik qilgan ammasi Bibi Sahro bu shunday gaplarni aytadi. O'shanda bolaginam 3-4 yoshlarda edi chog'i. Bir payt qarasak, Mirtemir qo'liga tushgan narsa bilan eshik devorlarga, yerga yozadigan odat chiqardi. Biror dardga chalinib qolmasa edi degan tashvishda qoldim. Necha bor bolaginamning qo'liga urib, bu odatidan qaytarmoqchi bo'lganim yodimda. Foydasi bo'lmagan baribir. Bu ham yetmaganday, uyimizga birov keldi deguncha qo'liga pichoq olib, tashqariga chopadigan odat chiqardi. O'zi bilan meni ham chiqishga undar, yura qolsangizchi, mehmon keldi-ku axir, qo'y so'yamiz, der edi. 6-7 yoshlarga borib, yana bir odat chiqardi. O'zicha alla nimalarni xirgoyi qilib yurardi. Aytib yurguvchi xirgoylardan biri chala chulpa yodimda qolgan. Gar kimsa g'amgin o'lsa, men aning bila kuyay. Shuni ko'p aytguvchi edi. Yana bir gap. Pinxona kuzatib, necha bor yoqamni ushlaganman. Yo'l-yo'lakay ketayotib, birdan ko'rsatkich barmog'i bilan havoga nimalarnidir yozgan bo'lardi. Keyin lablar bilan pichir-pichir qilib sal o'tgach yana boyiga qilig'ini takrorlar. Gohida esa havoga yozganlarni o'chirib tashlagandek yana ko'rsatkich barmog'i bilan
chiziq tortib yuborardi. Ko'rinib turibdiki, Mir Temur bolaligidan o'ziga xos tabiat va tinatga ega bo'lgan. Mir Temurni ko'rib qolganlar shoirning hayoti bilan bog'liq qiziq hodisalarini maroq bilan gapirib yurishadi. Dar haqiqat uning hayoti ham, ijodi ham qiziq. U ma'lum qoliplarga sig'magan, daryoday to'lib toshib yurgan, bir xil sipsilliq andozalar izmiga butunlay tushib qolmagan. U hamisha yangilanib turgan, u shoirday yashagan. Aytishlaricha Mir Temur domla sarxushligida ham, xushyorligida ham doimo mahalladoshi bo'lgan ustoz Oybekning uyi yonidan o'tayotganda, albatta buyuk adibning uyiga ta'zim bajo qilib o'tar ekan. Mir Temur bu odatini Oybek vafotidan keyin ham kanda qilmagan ekan. Bunday samimiyat, bunday muhabbat, bunday qalb yana kimda bor deysiz? Aka, juda katta duo yo'lini to'g'ri topganlar. Bitta Qoraqalpoq daftarini olib qarang. Yoki men seni tinchitmayman, lekin injitmayman. Mana shu ikki misrani o'zi bu bir qayerdandir bir ilohiy kuch bilan kelib qolgan misralarda. Mir Temur tili, Mir Temur so'zlari degan bir so'zlik lug'at tuzilsa, ko'p odam dong'il. Masalan, derdilarki, ovqat, ovqatlanamiz, ovqatga yur degan gaplar yaxshi o'ylanilmagan gaplar. Ovqat bu vaqtning ko'pligi arabchada. Ko'p vaqt ovqat bo'ladi. Menimcha bu aqvat so'zidan olingan bo'lish kerak. Quvvatlanib olaylik. Bir g'alati palta-pala kelaverardi-da, odam mayraz. Unda o'ylab qarayman, haligacha bu deya harflar almashinib ketib, joyi bilan ovqatga aylanib ketgan. O'zi shuncha e'tiborli. Shu bunday havoga muallaq misralar yozib o'zlaricha to'g'ri kelmagan joylarini xayolan qo'l bilan o'chirish bular endi hozir anekdot, afsona, latifa, lekin bo'lgan gaplardan emas. Undan keyin boladay samimiyatlik. Bir yayrab kulishlar, g'alati inson edi. Butun yurakdan chiqazib, ayniqsa u kishi biror qiziq gapni quloqlari sal og'ir bo'lganligi uchun keyin eshitib qolib, zolni yangratib kulaverganlar, kulaveradilar. Bu vaqtda ugab o'tib ketgan bo'ladi. Hamma hayron Mir Temur aka nima kulyapti desa, hali tarjima qilib bergan kishini gapidan bunaqa latifa nomi narsalar ham bor, lekin bu faqat ulug' insonlarga xos xususiyat. Buni bunday xususiyatlarni hammaga yopishtirib bo'lmaydi. Mana o'zbekcha tamamıyla özbekçe mesela misal keltirib o'tayin. Domla o'sha to'ylar o'tkazishni yaxshi ko'rardi, serfarzand odam edi. A to'yga ham endi u to'yini ham o'zi razmeri bo'ladi endi. Endi butun dunyoni xohlaganingiz bilan uni hovliga sig'dirish qiyin-ku. Lekin domlani o'tkazgan to'ylarida hamma borardi. Men shunda o'ylardimki, ular ta'lim qilinganmi, yo'qmi, xudo biladi. Lekin borardi. Domlani yaxshi ko'rardi. Hamma qamishdan bel balaganday xizmatda bo'lib o'sha yerda turardilar. Domlani o'zlari ham kelgan mehmonlarni 90%ini yo tanir edi, yo tanimas edi. Shu haqda bog'langan ba'zi bir latifalar ham bor. Mana shulardan bittasini men aytib o'tishni xohlar edim. Ya'ni kim mehmon egasi mezbon bo'lgandan keyin nima qiladi? Falonchi mana hozir to'yga non keldi novvoydan. Shunga qancha pul kerak? Ha mana shunga mana 20 so'm ekan. Mana butam mana 20 so'm. Shu Mir Temur aka falon joydan mana shuncha limonad suv keldi to'yga. Qancha bunga pul kerak? Ha bunga mana 30 so'm. Mana butam 30 so'm. Domla to'yga Sergey Boradin keldi desa unga qancha deb aytib yorganlar bu latifa emas, bo'lgan gaplar bular. Endi domlani mana shu jadarishga juda kechirimlik odam edi. Yaxshilik tilaydigan odam edi.
Mirtemir o'zidan keyin kelayotgan avlod vakillariga katta muhabbat, samimiyat va bag'ri kenglik bilan qaragan. Xususan uning yosh qalamkashlariga atab yozgan kipriklarim she'ri buni yana dalillaydi. Kipriklarim qo'ng'irmikin yo qora, kipriklarim yustamikin yoki ming, kipriklarim muncha aziz va sara, ko'zginamning kipriklari quyunlarda qolganimda, changa o'ralganimda, ohangaron to'zanidan zanji qoralganimda, yoki yaxshi timsol izlab changday taralganimda, yoki bir sher armonida yuz bir ko'ralganimda, O'zbekiston tonglarini bedor kutgan ko'zlarim. Tengsiz tonglar falsafasin tashna yutgan ko'zlarim, ko'zlarimga chegarada shay askarday qo'riqchi, ko'zlarimga olis Bobur g'ussasiday yo'riqchi, ey aziz kipriklarim, sergaklikda tiriklarning sizku eng tiriklari, kiprigimday azizlarim, ne chog'lik ham suyuksiz, armonimday buyuksiz.